Assalomu alaykum bizni qadrli kuzatib turgan qadrli muxlislar, tomoshabinlar. Bizda hozir bir nechta noxush xabarlarim bor. Endi noxush emas, endi bir nima deydi, xatoliklarimiz bor. O'shalar haqida aytib o'tib ketaman. Mana hozir o'rdagimiz o'sha 30 bitta tuxum bostirilgan edi. Nima bo'ldi? Hozir hammasini aytib beraman. Asli qanday bo'ldi? Hozir bu yerda jo'jalari soni, ya'ni bolalari soni xo'sh 18 ta. Mana shu sog'lom, hammasi yugurib yurgani, onasining orqasidan yetalashib yurgani 18 ta. Bugun bozorda masalan bildim, aniq xulasi sotish masalasiga keladigan bo'lsak, bu narxi masalasiga bolalarining narxi 15 ming so'm har bir donasi. Onasini shu bozordagi narxi, o'zining narxi 60 ming so'm. Shunaqa. Narxi shunaqa chiqdi do'stlar. Agarda kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, xarid qilishingiz mumkin. Bemalol. Mana ko'pchilikka va'da qilganman do'stlar. Ko'pchilik so'ragan, birinchisini menga berasiz, birinchisini men olaman, men ham boqaman, qiziqaman deganlar do'stlar, sizlarga albatta beraman. Faqat hozir meni xayolimda, ya'ni esimda yo'q. Kimga berishdi, ya'ni saqlanib qilib va'da qilmagan edim. Endi aynan birinchisini sizga beraman deb, yaxshi ochib chiqsa beraman, sotaman degan edim. Shunga telefon nomerimda bilganlar, o'sha gaplashganlar, aloqaga chiqinglar. Onasi hozir 4 ta 5 ta bolasini yetalab ketdi. Bular qolib ketib qolishdi. Qaytib kelyapti endi. Keyingi yangilik emas, xabar. Bu yangilik deb bo'lmaydi buni. Yaxshi, bu bolalari bilan onasi sayr sayohat qilib, bularga bir yeb ichishni o'rgatsin. Hozir kimdirlar aytishi mumkin, mana jo'jamizni mana nima unaqa deb. U qo'lib qolgan xolos shunchaki. Bularni suvga tushirsa bo'ladimi deysiz? Aytgancha mana shularda bir tarbiyasi haqida gapirib beray. Ozgina bolalarini qanday qilib katta qilish. Bularni suvga tushirsa bo'ladimi deysiz? Endi boshlanishiga bir hafta yoki 10 kuncha suvga tushirish tavsiya qilmayman, lekin onasi yetalab yursa baribir suvga olib tushadi bularni. Usti ho'l bo'lib, ya'ni usti ho'l bo'lib do'stlar, bolalarini usti ho'l bo'lib qolib ketmash kerak. Sovuq o'tadi. Nima sababdan? Chunki bularda haligi o'rdak yog'i deymiz-ku, gusinniy jir. U narsa 10 kun, 15 kundan keyin organizmda rivojlanib o'sha yog' bo'lishni boshlaydi. O'shandan keyin sovuq o'tmaslikni boshlaydi-da bularga. Ungacha sovuq o'tadi. Zakdan ehtiyot qilish kerak, ya'ni zak yerlarda qolib ketmash kerak. Skvoznak sovuqlarda masalan cho'milib chiqqandan keyin usti sal nami qilib qolsa, skvoznak sovuqlarda qolib ketmash kerak bular. Shunaqa yo'llari bor xullas. Shu ehtiyot qilsangiz, tagini quruq ushlab, o'sha ustlari ham quruq bo'lsa, bo'laveradi. Mana hozir bugun kun yaxshi, quyosh chiqadiganga o'xshaydi. Shuning uchun men hozircha bir aylanib olishsin deb ko'chaga qo'ydim, огородga. Shu xullasi. Mana enasini o'g'lim haydab nariyoqqa tashlab keldi. Ma, vit. Ma. Vit. Ma. Hozir bularni endi birinchi kun ko'chaga chiqarishim, orqasidan yetib oladi. Nima berib boqish kerak? Makkani maydasini, oqshoqni maydasini masalan qaynatib bersangiz bo'laveradi, pishirib hamda makka maydalarini, o'sha bug'doy maydasini aralashtirib pishirib ham bersangiz bo'laveradi. Shunday ish ham bersangiz bo'laveradi. O'sha suv idishlar bor, maxsus o'sha suv idishlarga suv quyib yoldiga qo'yib qo'yasiz. Endi 30 bittadan qolganiga nima bo'ldi deydiganlarga hozir javobini beraman. Do'stlar, mana bunday holatga duch keldik. Qarang, jo'jalari hammasi sog'lom. Ochib chiqishga hamma yoqqa tayyor yetib kelgan. Lekin tuxumda yormagan. Kecha kunda aytdim-ku, yorish kerak edi.
Men bugun tekshirish ko'rdim. Ya'ni boshqa uyani tagiga tiqib qo'ygan edim. 10 ta tuxumni. Mana shunday holat mana. Hozircha 5 tasida shunday holat. Qurib qolganda qarang. Nima desam bo'ladi? Qurib yorib chiqa olmagan. 2 kun bular o'sha nima deydi, onasini tagi sal sog'liq qilib qolib ketdimi, bilmadim, tushunmadim. O'zim ham hayronman. Lekin to'liq rivojlangan. Bolalari to'liq rivojlangan. Ya'ni 30 bitta tuxumda ham hammasida rivojlanish bor. Bularda demak iloji boricha nima deydi? Sheriklari xalaqit bermash kerak ekan. Bu tuxumlarimizga. Endi biz hayronman nima deyishga. Hozircha bir analiz qila olmadim, bir aniq bir tashxis qo'ya olmayapman. To'g'risi nima deyishga hayronman. Shunaqa holat. Mana uyasi bo'shatib qo'ydik. Ertalabga bu yerga 3 ta tuxumlab tug'ib qo'yishgan ekan. Mana tepaga ham bitta tuxumlab tushibdi. Bu yoqqa olib qo'yaylik. Uyalarni hammasini berkitib qo'ydim. Boshqalari sheriklariga xalaqit berib kirib tuxumlab qo'ymasligi uchun. Mana shunday holat bo'ldi. Ko'pchilik aytayapti, tuxumni ko'p bostirding, boshqa dedilaring do'stlar. O'tgan safarda, o'tgan yilda men qilganimda faqat kechroq yotib, kechroq ochib chiqqan bo'lgan. 28 ta ochib chiqqan. 29 ta tuxumdan adashmayotgan bo'lsam, 29 ta tuxumdan 28 tasini ochib chiqqan. Bexato zo'r ochgan. Unda faqat havo issiqroq bo'lgan, kechroq yotgan. Ya'ni mana shunaqa aprel oylarida yotib, kurki bo'lib, maylarda ochib chiqqan. Endi ob-havoga bog'liq jo'ysi bormi, yo'qmi bilmadim. Har holda mana 18 ta ochib chiqdi, bitta, ikkitasi o'ldi, poteriya bo'ldi ochib chiqish jarayonida. Shunaqa holatlar bo'ldi. Endi keyingilariga bir o'ylashib ko'ramiz. Hop, tuxum qolgan tuxumlarimiz mana shu o'rdagimiz tagida mana ko'rdik. Ertalab men buni tagidan olib ko'rdim. Kecha kunda ham tirik edi o'sha bolalari, adashmasam. O'sha ertalabda o'libdi. Shuning uchun endi shunaqa holat. Aslida men o'ylagandim, bu ochib chiqqanicha mobodonda shunday holatlar bo'ladigan bo'lsa inkubatorga qo'yaman deb. Afsuski inkubatorimiz hozirgacha bitmadi, yetib kelmadi. Men 15-larga taxminan bitib qoladi deb o'ylagandim. Mana shunaqangi holatlar uchun. To'g'risi endi shunaqa vaziyat. Aytyapsizlar hozir, men nima deyishga ham hayron bo'lyapman to'g'risi. Hozir o'zim ham hayronman. Ko'pchilik aytyapsizlar, endi tuxumni ko'p bostiryapsan. Endi tuxumini men yemayman to'g'risi, yegim kelmayapti. O'rdak, umuman men o'zim boqqanimdan keyin go'shtini ham masalan yeganicha ko'nglim chop bormaydi. Ortiqcha tuxum shunda ham bizda serob qarang. Hammasi ham kurkulamayapti. Kurkulagani yaxshi kurkulayapti. Mana bu yerda tuxum bor. Xo'sh, bu yoqda tuxum bor. Baribir srog o'tib ketadi. Uyalarda hozir qolganlarda yotgan bo'lsa, mana yerga yotmagan, lekin tuxumlab turibdi. Mana bu o'rdagimiz ham shu hozircha mana uyalarida qolganlarda yotdi. Bularda ham do'stlar, lekin hammasida mana bu uyada bor tuxum, mana u uyada mana to'la tuxum. Mana shu ikkita uyaga yotmagan. Mana uya yangi bo'shagani. Do'stlar, qolgan o'rdaklarimizda ham tuxumlari masalan kam emas. Hozir yana ichkarida tuxum, yana olib qo'ygan tuxumlarim ichkarida turibdi. Qolgan o'rdaklarimizga ham shunaqa ko'p nima deydi, tuxum bostirganmiz, shunda ham ko'p. Demak, inkubator olish kerak. Men haddan ziyod yaxshi boqib yordimmi, bularni juda ko'p tuxumlab tashladi. Mana bu yoqda aytgancha uyalarida mana tuxumlar
tug'ib qo'ydi. Mana bu yerga ham kurku bo'lib yotdi. Yashang. Mana bu yoqlarda ham tuxumlar. Bittasini bu yerda sindirishibdi ham. Shunaqa materiallar bilan shuncha bo'ldi. Hozircha holat shunaqa.